Sizga ham mashinangizda rulni burganingizda rul og'irlashib, kamiga g'alati qanaqadir ovozlar chiqib qoldimi? Darrov рулевой kolonkani ko'rsatishga shoshiling. Albatta ustaga murojaat qiling, lekin рулевой kolonkadan tashqari mana bunday gidravlika nasoslaridan ham bo'lishi mumkin. Ushbu gidravlika nasoslarini sifatlisini tanlay olish ham bitta mahorat hisoblanadi. Men sizga shuni kichkina sirini aytib o'taman. Birinchi siri bu Mansuro brendidan xarid qiling. Chunki Mansuro brendi bu bir oy to'liq kafolat beradi. Bir oy davomida nimadir muammo chiqsa, shuni qaytarib olib kelsangiz, xodimlarimiz almashtirib berishadi va O'zbekistonning istalgan nuqtasidagi avtoehtiyot qismlaridan, shuningdek, Mansuroni rasmiy filiallaridan ham xarid qilishingiz mumkin. Ushbu gidravlika nasosimiz o'zi Xitoyda ishlab chiqariladi, lekin Koreya texnologiyalari asosida. Shuning uchun yuqorida aytganimizdek bir oy kafolati bor. Siz bemalol olib, xarid qilib, ishlatib ko'rishingiz mumkin va albatta ijobiy fikrlarni kommentariyada yozib qoldirishni ham unutmang. Mansuro bu kelajak brendi.